هنو ماشینه نه کردی؟ خیس ماشینه نه؟ هنو ماشینه نه؟ خیس کردی اونه؟ منو یول ده چکات کنده تورتو آردم از گنه قدرم ها؟ خنه که پلکت بولد هنه؟ Aka uy berish kerakmi? Ha, ikki salonlarni to'lib tursam, ana narsalar yo'qolib qolmasini. Xo'p, aka, xo'p. Mana qut. Qut naraqa salon. Okasim tuzum. Ha, qanaqa yuvish kerak, aka? Shu polni yuvish kerak, ichida to'lib tursam, ana narsalar yo'qolib qolmasin. Bo'ldi, bo'ldi, aka, unga javob beramiz. Bo'ldi, men shu yerda faoliyat qilaman. Bo'ldi, o'tirib turasiz, aka. Ey, qaraver. Xo'jayin. Men yuvish, shuni kitishda mashina o'tkazib yordim. Aka, sen bu isqirt kiyimlarimni yozdim, mashina yuvmaysan-ku. Nariyoda boshni Jiguli bor ana oddiy mashinalar bor o'shani yuvgan men oddiy mashina yuvmayman-ku qani? Ha, qay bo'ladi o'shani yuvsang bo'ladi. Bu kiyimni yuvmagan bor. Bir qaror kam. Insonni qadri bitta mashinachalik bo'lmayapti. Men senga qoyil qolmadim. Hammamiz boradigan joyimiz 2 metr qabr. Endi odam qasmaydi. Ey, menga qarang. Bu yaqqa kelgan. Sen nima saning? Roshansmi? Mana oldim aytib, mashina boshini yuvdirmayman. Sen oldinga tarif chiqib. Ha, nima deysan? Aka, lekin xato qo'sib bu bolani olib ketib lekin. Bir palakat bola bu bola. Vaqt kelib sizga parod qo'yadi. Siz sho'rqi bola bu bola. E, menga aql o'rgatgan bor ishingizni. Kam nimaga bunaqa senga dushmanlaring ko'pmi, nima bu? Bilmayman. Oka, nima ishingiz bo'lsa qilaman. U bu ish top beray. O'qiganmisan o'zi? Yo'q, o'qimaganman. O'qimagan bo'lsang ham men o'zim seni bitta joyga olib boraman hozir. Xudo xolisi, kiyintirib, hamma joyini qilib beraman. Rahmat, aka. Alloh rozi bo'lsin sizdan.